O'zbekistonda rubl kursi yana rekord narxga qarab ko'tarildi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 28-iyun kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 25 so'mga arzonlab 12555 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,255,516 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham 16 so'mga arzonlab 13430 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,243 mingni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi yana rekordga qarab ko'tarilmoqda. Xususan 1 rubl 3 so'mga qimmatlab 147 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 147690 so'mga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum.